eritmalar qirq sakkizinchi test o'zbekcha to'plamda qirq yettinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi ikki yuz gramm yettiyu to'rt foizli kalsiy gidroksid eritmasiga qanday hajmdagi karbonatan gidrid yuttirilganda o'n gramm cho'kma tushib gidrokarbonat ioni saqlagan eritma hosil bo'ladi ho'p reaksiyani yozamiz kalsiy gidroksidi bor eritma bunga qo'shishim kerak karbonatan gidrid va natijada kalsiy karbonat hosil bo'ladi suv ajralib chiqadi agar kalsiy karbonatga ortiqcha miqdorda kalsiy gidroksid ta'sir ettirilsa kalsiy gidrokarbonat hosil bo'ladi kalsiy gidrokarbonat albatta bu suv ishtirokida demak bu yerda karbantangirit ortiqcha bo'lganligi aniq o'n gramm cho'kma tushishi kerak mana bu o'n gramm kalsiy karbonat degani yuz gramm bir moli bo'ladigan bo'lsa nol bir moli cho'kmaga tushishi e kerak e ikki yuz gramm yettiyu to'rt foizli kalsiy gidroksid eritmasi berilgan buni hisoblaymiz e ikki yuz gramm yuz foiz yettiyu to'rt foizi nechi gramm bo'ladi o'n to'rt sakkiz gramm bo'ladi o'n to'rt yuz sakkiz grammini massasini hisoblaymiz demak yetmish to'rt bir molni massasi kalsiy gidroksidni o'n to'rt yuz sakkiz grammi nol ikki mol nol ikki mol kalsiy gidroksiddan birinchi bo'lib nol ikki mol kalsiy karbonat hosil bo'lishi kerak keyin nol bir moli reaksiyaga kirishib ketishi kerak yana karbonat tangerid bilan shunda shunda mana bu nol ikkidan nol biri ayriladi reaksiyaga kirishib ketadi va nol bir moli ortib qoladi yana kalsiy karbonatda nol bir mol bo'ladi yani. kalsiy karbonatdan nol bir mol bo'ladi ya'ni bu cho'kma nol bir mol va kalsiy gidrokarbonatdan ham nol bir mol bo'ladi lekin bu cho'kma modda emas mol bo'ladi demak bu uchun nol bir mol bu yerda va nol bir mol mana mana bu yerda reaksiyaga kirishi kerak demak hammasi bo'lib karbonat angidriddan mana bu tepada nol bir mol emas nol ikki mol reaksiyaga kirishi kerak chunki nol ikkisiga nol ikki reaksiyaga kirishadi va nol ikki hosil bo'ladi keyin nol bir bundan reaksiyaga kirishib ketadi demak nol ikki va nol bir nol uch mol hammasi bo'lib reaksiyaga kirishi kerak karbonat angidrid nol uch mol karbonat anggidrid bu oltiyu yetmish ikki Литр Диан. Дай вариант.